Salom balajonlar. Kayfiyatlar qanday? Dars tinglashga tayyormisiz? Unday bo'lsa, tabiatshunoslik darsimizni boshladik. Bugungi darsimizda ayrim jismlarning nur o'tkazuvchanligini o'rganamiz. Endi bolalar, topishmoqni diqqat bilan tinglang. To'g'ri javobini topishga harakat qiling. Chiroq o'chib qolsa nogohon, shunday do'stim bordir qadirdon. U bilan menga hech qo'rqinchli bo'lmas, yuraman oldinga olib qo'limga. Barakalla, to'g'ri topdingiz. Topishmoqning javobi qo'lchiroq. Bolalar, qo'lchiroq qanday vazifani bajarishini bilasizmi? Ha, juda to'g'ri topdingiz. Uning vazifasi yo'limizga yorug'lik sochadi. Bolalar, bugungi yangi mavzumiz yorug'lik nuri haqida ekan. Qanday o'ylaysiz? Yana nimalar o'zidan yorug'lik sochadi? Juda to'g'ri. Quyosh, oy, yulduzlar ham o'zidan yorug'lik chiqaradi. Quyosh nuri to'g'ri chiziq bo'ylab harakatlanib, to'siqlarga duch kelganida o'zini turlicha ushlaydi. U ba'zi narsalarga duch kelganida ularning orasidan to'g'ri o'tib ketadi. Bunday narsalar shaffof deb ataladi. O'zidan yorug'likni o'tkazmaydigan narsalar shaffof emas deyiladi. Metal, yog'och va tosh yorug'likning ko'p qismini yutadi va o'zi orqali o'tishga yo'l qo'ymaydi. Ular shaffof emas. Bolajonlar, endi o'zingizni tekshirish uchun birinchi topshiriqni bajaramiz. Rasmda tasvirlangan narsalarni shaffof, yarim shaffof, shaffof emas narsalarga ajrating. Barakalla. Endi bolajonlar, daftar bilan ish olib boramiz. Bunda siz narsalarning shaffofligi haqida o'z gipotezangizni ilgari surasiz, isbotlaysiz va xulosa chiqarasiz. Chiziqchalar o'rniga kerakli so'zni qo'yib, gapni nihoyasiga yetkazasiz. Barakalla bolajonlar. Endi mavzumuzni mustahkamlash uchun quyidagi savollarga javob bering. O'zidan yorug'likni kam o'tkazadigan narsalar qanday ataladi? Bulutlar qaysi guruhga kiradi? Juda yaxshi bolajonlar. Endi darsimizga qayta bog'lanish yasaymiz. Bolalar, bugungi darsimizni to'liq tushungan bo'lsangiz, quyosh rasmini, o'rtacha tushungan bo'lsangiz, yarim bulutli quyosh rasmini, umuman tushunmagan bo'lsangiz, bulut rasmini chizasiz. Juda yaxshi bolajonlar. Endi uyga topshiriq. Yorug'lik nuri ustida tajriba o'tkazing. Narsalarning shaffofligi haqida xulosa chiqaring. Shu bilan darsimiz nihoyasiga yetdi. Xayr, sog' bo'lingizlar.